Mana ki, cho'g' otamning darvozasi. Qanday yaxshi darvozalar. Ko'zinga yaxshi ko'rinadi. Cho'g' otamning darvozasi. Kim bar ekan? Hali to'xtayotgan kim? Manaki tug'andar, biz bugun Zardaliga chiqdik. Anan mana darvoza cho'g' otamdan qolgan darvoza. Manaki bunda Sarovning bozori deb ataladilar. Bu qachongi darvoza. Cho'g' otamning Mirobod darvozasi. 2024 yil. Bugun qanchasi ekan? 28-iyul. Javob oldingmi? Assalomu alaykum. Mana Mirobod darvoza, cho'g' otamdan qolgan darvoza. Chetga qo'shtirasizmi? Ishimni yap qo'yildi. Ilgariklardan mish puxtalig'i naqarim. Bu manalar archadan bo'lgan. Bular bari archa. Hech bela bo'lmaydi. Jamg'a chirib qolmasin deb ustiga manda qilib. Darvoza qana. Mana mana yerda kat qo'yib, mashinasi ham bor. Mo'q. Ilgariklar shunday puxta odamlar bo'lganda.